Butunjahon turizm tashkiloti tomonidan 25-chi xalqaro turizm konferensiyasi, ya'ni ham konferensiya, ham forum, hamda ko'rgazma bo'lib o'tmoqda. Bu ko'rgazmada Toshkent viloyatidan Chorvoq turizm rekreatsion zona direksiyasi ham qatnashyapti. Biz bu yerga turli xil loyihalar bilan kelganmiz. Turizm direksiyasi to'g'risida qisqacha gapirib o'tadigan bo'lsam, bu 2019-yil tashkil topgan. Mana hozirgi kunda 4 yil bo'lishiga qaramasdan, Chorvoq turizm rekreatsion zona direksiyasida 50 dan ortiq investorlarni jalb qilganmiz, hamda bizning 50 dan ortiq ishtirokchilarimiz mavjud. Ya'ni bu ishtirokchilarimiz nima qiladi? Chorvoq zonasida, ya'ni Chorvoq Toshkent Bo'stonliq tumanida hududni turizm salohiyatini oshirish bilan shug'ullanadi. Ya'ni u yerda biz tadbirkorlarimizga, nafaqat mahalliy tadbirkorlarga, balki chet el investorlariga ham, turli xil davlatlardagi investorlarga ham yer maydonlar ajratib beramiz. Auksion orqali shaffof holda sotiladi-da, hamda ushbu yerlar uchun biz turli xil turizm loyihalarini ularga taklif qilamiz. Masalan, mehmonxonalar, resortlar, dam olish maskanlari, yo bo'lmasam sog'lomlashtirish markazlari, Bo'stonliq tumani infrastrukturasiga kerak bo'lgan, masalan, maishiy xizmat uylari, maishiy xizmat savdo do'konchalari, maktab, bog'cha masalalarini ham qurishni taklif qilamiz. Va bugungi kunda hozir bu ushbu xalqaro konferensiyaga 20 dan ortiq, ya'ni lotimiz bilan kelganmiz. Ya'ni bu lot degani hozirgi kunda shu ochiq auksion platformasida Qirg'iziston o'lkalari bilan biznes hamkorlikda yo'lga qo'yish bo'yicha memorandumlar imzoladik. Xudo xolasa mana keyingi kunlar davomida ham ushbu rejamizdan kelib chiqqan holatda maqsadlarimizga erishishamiz degan umiddamiz. Ushbu ko'rgazmani bizga foydali tarafi juda yaxshi bo'lyaptiki, ya'ni O'zbekiston Respublikasining turizm salohiyatini biz dunyoga tanitishimiz, ya'ni bizdagi tabiiy tabiat, shunday narsalarni dunyo investorlariga ko'rsatishga bizga juda katta imkoniyat bo'lyapti. Biz dunyoga tanishimiz, ya'ni xalqaro miqyosdagi investorlarga jalb qilishimiz juda qiyin edi. Mana bizda tashkil etilgan ushbu xalqaro ko'rgazma bizga yaqqol shu imkoniyatlarni beryapti. Hozirgi internetda ham to'liq ma'lumotlar yo'q, bilasiz. Bugungi bo'lib o'tayotgan forumda, ko'rgazmada biz mana shu ma'lumotlarni to'liq chet el investorlariga, chet ellik tadbirkorlarga yetkazib berishga harakat qilyapmiz. O'zbekiston juda ajoyib mamlakat ekan. Havosi toza, shaharlari ozoda. E'tiborimni tortgan jihati, bu yerda infratuzilmalar zamonaviy va muhitga mos. Oxirgi 5 yildagi ijobiy o'zgarishlarni kuzatib kelyapman. Ayniqsa xorijiy investitsiyalarni jalb etish, turizm uchun kerakli infratuzilmalarni yangilashda mamlakatingiz katta yutuqlarga erishmoqda. Bugungi tashkillashtirilgan ko'rgazmada yurtingiz salohiyatini o'zida mujassam etgan barcha stendlarni aylanib chiqdim. Har bir hududning o'ziga xosligini ko'rib, hayratim ochdi.